Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchilar. Parovoz Deno avtokombinat jamoasidan yana bitta ajoyib natija. Marhamat, natijalarni ko'ramiz. 20tadan 19ta. 20tadan 19ta, ustozlarga rahmat. 20tadan 20ta plyus sertifikat bilan, ustozlarga rahmat. 20tadan 20ta plyus sertifikat bilan, ustozlarga rahmat. 20tadan 20ta, Parovoz Deno. Nazariydan o'tgandim, amaliydan 100ga 100. Ustozlarga rahmat. 4 kunda 20tadan 20ta, ustozlarga rahmat. 20tadan 20ta, Abdulatif O'ktam domlaga rahmat. 20tadan 20ta, ustozlarga rahmat. Parovoz Deno 20tadan 20ta. 10 kundan 20tadan 20ta, ustozlarga rahmat. Parovoz Deno 20tadan 20ta, ustozlarga rahmat. 20tadan 20ta, alhamdulillah. Sizga ham xuddi shunday nazariy va amaliy imtihondan bittada o'tmoqchimisiz? Quyidagi raqamlar orqali murojaat qilasiz. Bizda hammasi 100% kafolatlangan. Parovoz Deno Nomer 1.